Assalomu alaykum hurmatli bemor. Siz angina operatsiyasini qildirganingizdan keyin, ya'ni bodomsimon bezlarni tegi bilan to'liq olib ketgandan keyin, olib tashlangandan keyin nima qilinishi kerak bo'lgan narsalarni, ko'rsatmalarni va nima qilinishi kerak emasligi haqida bu videoni tayyorladim. Videoni diqqat bilan oxirigacha ko'rishingizni maslahat berardim. Chunki bu juda ham muhim. Albatta, anginani olgandan keyin 2 hafta davomida butun dunyoda, bu nafaqat O'zbekistonda, Amerika, Yevropada ham og'riq kuzatiladi. Bu og'riq 100 ta odamdan 90 tasida bo'lishi mumkin. Og'riq kimdadir kuchli bo'lishi mumkin, kimdadir kuchsiz og'riq bo'lishi mumkin. Lekin ko'pchilikning qiladigan xatosi shu og'riqda og'riq qoldiruvchi dorilarni ichib qo'yadi. Bular bo'lishi mumkin aspirin, sitramon, ketanal, turli xil ibuprofen dorilari va boshqa qon suyultiradigan, og'riq qoldiradigan dorilar. Bu kabi dorilar o'sha operatsiyadan keyin qabul qilish tavsiya berilmaydi. Sababi o'sha operatsiya o'rnidagi yarani ko'chirib, qonatib yuborishi mumkin. Operatsiyadan keyin faqatgina analgin dimidrol mumkin yonboshdan yoki bo'lmasa paracetamol tabletkasi. Buni albatta dozasini va qanaqa holatda qanaqa qilinishi, katta, kichik, yoshligiga qarab va operatsiya qilgan o'sha bemorning holatiga qarab shifokor, lor shifokori tomonidan buyuriladi. Buni dozalari albatta lor shifokor yozib beriladi, xirurg o'zi yozib beradi va shunga qarab qabul qilinadi. Operatsiyadan keyingi ikkinchi kuzatilishi mumkin bo'lgan asorat bu albatta qonash. Operatsiya paytida lor shifokor o'sha anginani barchasini lazer bilan olishi mumkin, kablator, koagulyator, любой boshqa apparatura bilan olishi mumkin, lekin operatsiyadan keyin 2 hafta davomida tomoqda yara paydo bo'ladi. Tomoqda 5 ta qon tomiri bilan ta'minlanadi angina. Shu 5 ta qon tomiri hammasini kuydirib chiqiladi, lekin buni ustida yara bo'ladi. Bu yara paydo bo'lib, ko'chib tushib ketishi 2 hafta vaqt oladi. U yara, tomoqdagi yara oq holatda, fibrin holatda bo'ladi. O'zidan hid berishi mumkin, ta'm berishi mumkin va ko'rganda yiringga o'xshab turishi mumkin. Buni qo'l bilan kirgizib ko'chirish yoki bo'lmasa tomoqni qirish, qattiq narsalarni, achchiq narsa, sho'r narsalarni iste'mol qilish, baqirish, chaqirish, egilib ish qilish, og'ir ko'tarish, jismoniy mashq, sauna, basseyn, issiq vanna, issiq dushlar va jinsiy aloqa qilish mumkin emas. Bu holatlar o'sha tomoqdan, anginaning o'rnidan qon ketib qolish holatini keltirib chiqarishi mumkin. Operatsiyadan keyin ko'pchilik so'raydi, o'sha qonab qolgan holatda birinchi yordam uy sharoitida nima qilish kerak deyiladi. Birinchi holat bu tushkunlikka tushish kerak emas, vahima qilish kerak emas. Albatta, xolodilnikka kichkina baklashkalarda yoki bo'lmasa suv to'ldirib yoki bo'lmasa o'sha go'shtlarni kesib, salafanga solib, muzlatgichga qo'yib qo'yish kerak. Bu holatda, muzlagan holatda turish kerak va uni olib o'sha qonagan paytda tomoqqa shu ikkita tomondan qo'yiladi. Va tomoq muzdek suv bilan g'ara-g'ara qilib chayiladi. Agar yoningizda morojniy bo'ladigan bo'lsa, morojniyni iste'mol qilish kerak. Albatta, qon ketishiga sabab bo'ladigan turli xil mahsulotlar bor. Bular bo'lishi mumkin, limon bo'lishi mumkin, imbir, murch bo'lishi mumkin, ketchup bo'lishi mumkin va issiq ovqatlar. Keyin qon suyultiradigan, o'sha davleniyani oshiradigan ovqatlar, bular qazi, qarta bo'lishi mumkin, moshli ovqatlar, norin bo'lishi mumkin, qozonko'p, issiq ovqatlar. Bularni barchasidan tiyilishni maslahat beramiz. Va yoningizda, sizda o'zingiz bilan birga medsestra yoki medbrat yoki yaqinda joyda punkt bo'ladigan bo'lsa, qon to'xtatuvchi dorilar. Bular bo'lishi mumkin aminokapronka, trimin, ditsinon degan shunaqa qon to'xtatadigan dorilar bo'ladi. Shu dorilarni agar sizda bu dorilarga allergiya bo'lmasa va shifokoringiz yozib bergan bo'lsa, olishingiz kerak. Keyingi qilinadigan narsa bu o'sha shifokoringizga qo'ng'iroq qilasiz yoki o'sha shifoxonaga qo'ng'iroq qilib, shifokor yoniga borasiz va shifokorni ogohlantirasiz. Bizni shifoxonada o'sha lor shifokorlar 24 soat o'sha dejur qoladi va bu holatga tayyor turadi. Operatsiyadan keyin sizda yaxshi natija bo'lish uchun siz shifokorga yordam berishingiz kerak.
va o'sha mumkin emas bo'lgan narsalar, ovqatlar yoki bo'lmasa ish jarayonlarini bajarmasligingiz kerak. Operatsiyadan keyin shifokor buyurgan barcha dorilarni o'z vaqtida qilish kerak. Agar sizda qanaqadir savol tug'iladigan bo'lsa, shifokoringizga telefon qilib, qo'ng'iroq qilib so'rashingiz kerak. Shu joygacha ko'rganingiz uchun rahmat. Sizga sog'lik, salomatlik tilayman. Iloyim o'sha tomog'ingiz qonamasin. Mana shu proseduralar shifo berib, o'zingiz sog' salomat bo'lib